Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, qadrdonlar. Bugun biz hozir 2 oy, 3 oy avval tunaka fonini qilib beruvdik bir xonadonimizni. Hozir uyi полный bitgan ekan. Sizlarga ham hozir ko'rsatib o'taman. Tunaka fon qilgandan keyin, devorlarni remont qilgandan keyin, отделка lar qilib, qanaqa holatda bo'lishini o'zinglar ko'rib baho berasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hozir sizlarga полный qilgan ishlarimizni ko'rsatib o'taman. Qadrdonlar, uyimizni bitgandan keyin tunaka fon, travertin, manaqa haligi rim стойка lari bilan, manaqa kafellari bilan o'ta go'zal holatda bo'lar ekan. Hali bitmagan, bitmasdan oldin tunaka fonni o'zini qilganingizdan keyin kelgan fasadga qanaqa rang beray, u qilay, bu qilay deb hali o'ylanasiz. Tayyor mana dizayn. Darvozaxona ham uzunasiga 12 metr, eniga 4 metrmidikan, adashmasam shunaqa bo'lgan. Anaqa 2 metrlik kosmos ikkita qo'yilgan. Narigi tomonida ham yana bitta darvozaxonani bolachig'i bor. U tomonimiz ham bo'lgan. Hamma yoq bir-biriga o'ta zilol bo'lgan. Remontlar ham bir-biriga o'ta tushgan. Tunaka fon ham, devor ham, akfa ham, pastidagi anaqa kafellari ham. Qadrdonlar, tunaka fonimiz, devorlarimiz полный yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'yasizlar, podpiska bo'lish ham esdan chiqmasin. Tunaka fon bilan shug'ullanamiz. Hozirgi kunda 120 mingdan 140 ming so'mgacha qilib beryapmiz. List yupqa qalinligiga qarab, vodiy bo'ylab. Listimiz 4 xil listimiz bor. 0.3, 0.35, 0.4, 0.37 listlarimiz bor. Shularga qarab 0.4imiz oxiri 140 bo'lsa, 0.3 dan boshlanib 120, 130, 135 shunaqa narxlarda chiqadi. Kosmosimiz отдельный bo'ladi. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Doim aloqadamiz. Nomerlarimizni ekranlar tagiga qo'yib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.